Axborot dasturi davom etadi. So'nggi yillarda Surxondaryo viloyatida, jumladan Qumqo'rg'on tumanida keng ko'lamli bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari olib borilyapti. Hudud aholisiga munosib sharoit yaratish maqsadida ijtimoiy soha obyektlari qurilib, foydalanishga topshirilmoqda. Surxon vohasining Qumqo'rg'on tumanida jami 61 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'lib, uning 23 tasi o'z binosiga ega emasdi. 2020 yil davomida 11 ta mahallaga yangi bino qurib berildi. Joriy yilda ham bu ishlar ishchilik bilan davom ettirilmoqda. Amalga oshirilayotgan bunday ezgu tashabbuslar natijasida tumanning olis hududida joylashgan Bobotog' mahallasi o'z binosiga ega bo'ldi. Hududda ko'pdan buyon qarovsiz yotgan mana bu bino tubdan rekonstruksiya qilinib, Bobotog' mahallasi ixtiyoriga topshirildi. Mahalla binosi zarur bo'lgan barcha mebel jihozlari bilan ta'minlangan. Ishga tushirilgan Bobotog' mahallasi binosida hudud yoshlari uchun bepul kasb-hunar o'rgatadigan turli to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu yerda asosan temir daftar, yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan fuqarolarni kasb-hunarga o'qitib, ularni doimiy ish bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Endilikda bu yerda faoliyat boshlagan tikuvchilik, to'quvchilik va kompyuter kurslari chekka hudud yoshlarining orzulariga qanot bag'ishlamoqda. Men bolaligimdan to'quvchilikka qiziqar edim, lekin uy sharoitida o'qirdik, sharoit bo'lmagandi. Mana Xudoga shukr, prezidentimiz mana shunaqa sharoitlar yaratib berdi. Mahalla binosi ochildi, bizaga yoshlarga yangi sharoitlar, xonalar ochib berdi. Nasib bo'lsa muvaffaqiyatlarga erishamiz. Hududda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli bunyodkorliklar samarasi o'laroq yosh avlod ta'lim tarbiyasiga qaratilayotgan e'tiborning yuksak namunasi sifatida qator maktabgacha ta'lim tashkilotlari qurilib, foydalanishga topshirilyapti. Tumanning Paxtaobod mahallasida yangidan barpo etilgan 25-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimi hudud ahlining quvonchiga quvonch qo'shdi. Mahallamizga bog'cha tushirildi. 120 o'rinli bog'chamizga mahallada temir daftar, ayollar daftari, ishsiz yoshlar daftari ishga qabul qilindi. Shu yerga ishga kirganimdan xursandman. Yaratilayotgan barcha imkoniyat va imtiyozlar xalqimizning og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilishga qaratilgani bilan ayniqsa ahamiyatlidir. Hududning Boymoqli mahallasida bunyod etilgan 23-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimi ham katta shodiyonaga aylanib ketdi. 90 o'rinlik bog'cha, 25 ta ishchi xodim, temir daftarda turgan, ayollar daftarida, yoshlar daftarida turgan yoshlarni, ayollarni ish o'rni bilan ta'minladik. Bog'chamizdagi sharoitlar a'lo desam adashmayman. Qumqo'rg'on tumanining Navbahor mahallasida 7-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining ishga tushirilishi esa bolajonlarning bir olam quvonchiga sabab bo'ldi. Bog'chaning ochilishi bu Navbahor mahallasi uchun albatta katta bayram. Chunki bizning kelajagimiz bo'lgan yoshlarni qabul qilish soni ham anchaga ko'paydi. O'z o'rnida bu bog'chaga yangi ish o'rinlari barpo etildi. Surxondaryo viloyatidagi 11-chi IT markazi Qumqo'rg'on tumanida ochildi. Ya'ni hududda yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internet tarmog'idan samarali foydalanishni tashkil etish maqsadida raqamli texnologiyalar o'quv markazi o'z faoliyatini boshladi. Uning ochilish marosimida tuman hokimi va mutasaddi tashkilotlar vakillari, shuningdek, yoshlar ishtirok etishdi. Hozirgi vaqtda biz IT park va mehnat boshqarmasi, ya'ni mehnat vazirligi tomonidan ishsiz yoshlarni o'qitish maqsadida Future Skills dasturini tashkil qilganmiz. Bunda ayni ishsiz yoshlar bizning markazlarimizga kelgan holda 9 oy davomida ingliz tili, IT English va dasturchilik kurslarini bepul o'rganishlari mumkin. Kurs so'ngida diplom va ish bilan joylashtirilishda esa IT park va mehnat boshqarma tomonidan katta imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Bugungi tumanimizda bu tashkil qilingan markaz, men o'ylaymanki, tuman uchun, yoshlar uchun katta bir driver rolini o'ynashi mumkin, ya'ni IT sohasini rivojlantirish uchun. Biz yoshlarga taklif qilamiz. Kurslarga kelishsin, qatnashsin, o'z bilimlarini o'rganishsin. Kelajakda ular freelancer bo'lishlari mumkin va davlat tashkilotlarida dasturchi bo'lib ishlashlari mumkin. Mazkur markaz yigit-qizlar o'rtasida axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanish ko'nikmasini shakllantirishga xizmat qiladi. Hozirda bu yerda hududdagi 40 nafar yoshga 8 turdagi dasturlash mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Men kompyuter texnologiyasiga yoshligimdan qiziqaman. Shu yerda ta'lim olyapmiz. Biz bu yerda hozirda kompyuter savodxonligini o'rganyapmiz. Keyinchalik esa veb dasturlash hamda turli veb dizayn qilishni, keyin grafik dizaynlarni o'rganamiz. Kelajakda mana shu sohani chuqur o'rganib, IT sohasi bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib yetishmoqchiman. Albatta, amalga oshirilayotgan bu kabi bunyodkorliklar hudud ahlining istiqboliga xizmat qilishi bilan yanada ahamiyatlidir.